Akalar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xo'p, сразу maqsadga o'taman. Xullas, bitta bola yozdi menga: "Aka, siz kitob o'qimaysiz, chunki ko'rinishingizdan kitob o'qiydigan bolaga o'xshamaysiz. Sizni kitob do'koningiz bor, просто o'sha kitobni ma'lumotlar yig'ib olib bizga aytib berasiz", dedi va men bu gapga 200% qo'shilmayman. Chunki men har bitta o'qiyotgan kitobimni har bittasini o'qib, man sizlarga tahlil qilaman. O'shaning uchun videolar bir oyda, 2 oyda ikkita, uchta olaman, xolos. Video anaqa uchun специально. O'shaning uchun, xo'p, asosiy maqsadim nima? Bilasizlar, bizani avlod va bizdan katta avlod scrollingga berilib ketgan, ya'ni haligi miyaga, ya'ni aqlga targ'ib qiladigan narsalar ko'rmaydi, umuman narsa umuman ko'rmaydi, faqat o'sha scrolling, haligi oldi qochdi gaplar, narsalarni ko'radi. Xullas, mani maqsadim, man o'sha ko'cha temasida, ya'ni shu kim bilan gaplashayotgan bo'lsam, xuddi o'sha temasida man o'shani video qilib chiqaraman. Ya'ni galstuk toqib olib, qo'limni ko'ksimga qo'yib, "Mana shu kitobni o'qisangiz zo'r bo'lasiz" degan narsa yo'q manda. O'qidimmi, nimani o'qidim, xulosa nima, o'shani man tas tas aytaman, bo'ldi. O'shani video qilib chiqaman, hech qanaqa montajsiz. O'shaning uchun, iltimos, tushunib olinglar. Katta rahmat.